Bizga Qo'qonlik Zohidjon diplomaga so'z qo'yib berishgan tog'da. Mana ko'rsalar, mana shu futbolga bemalol yuribmiz. Ovqatdan yetilganda terlab ham ketyapmiz. Endi tashqarida temperaturani sizlarga ko'rsatsam, mana hamma yoq qorlar yog'ib yotdi. Mana ob-havo mana shunaqangi holatda. Ichkarida biz maykali yuribmiz. Mana uylarimiz mana bunaqangi katta derazalar, kichkina derazalar ham bas. Mana tashqaridagi ob-havolar, qorlar yog'ib yotdi mana. Mana shohida maktab o'yinida mana maza qilib, mana hozir Ispaniyada tellab ketgan ekanman, arqam uzlab ketdi. Mana teploga ketayotganlarimiz mana ishlayapti. Natijasi zo'r bo'lyapti. Hali fonni bitgani yo'q hali. Palas solingan yo'q, boshqa qilingan yo'q. 31 gradus. Teploy nasosimiz ishlab turibdi. Devorlar o'rni bilan bo'lib 300 kvadratga boradi bu yerda. Mana derazalar katta-katta mana. Bunaqangi kichkina derazalar emas.